Kepta yo'q deydi. Oho, nima bor? Bulutlarmi? Voy, блядь. Bu блядь. Bu nima bu daraxtlar? Yuribdi ichida. Mana qushlar. Instagram. Jo'jadan sotmaysizmi? Ha? Jo'jalardan. Ha? Dadamdan so'rashdi. Bu hashakimi, dakanmi bular? Ichida. Ha? Deki nima ko'rib turibsiz? Bularchi? Hastalar. Kurtka kiyib keladigan ekan. Xo'rozi ko'p ekan buni ichida. Bu hozir shoxchalarda yotar ekan tabi, ha? Men tanlab qo'ydim. Qaysini? O tepada oq erkak uni ayolini oqda. Ayolmiki? Ayol erkak ajraydi. Ajraydi. Ajratilmasin. Siz gap katta yerda ajratasiz. Men katta yerda ajrat. Uni tanir ekan mana. Ha? Sarkanar ekan. Bu hashak toshyapti do'stim bu. Dilshodbekning o'lja bo'lmay allaqo 100 dollarlab bedanada olib qo'yibdi uyga. Nima seyrayapti? Ertalabdi degan shunaqa uryapti. G'ayq deb qo'yayotgan shunaqa uryapti. Vatvalarni olibdi, tanlab olur degan ekan, u yoq to'g'ri borib shu ham tanlagan ekan olib tur deb. Shunaqa seyrayapti, onasini emsin. Dadam sotmaydi ekan cho'jalardan. Nechi puldan sotadi bular? Sotadi bularni. Hozir sotmaydi. Ha, Sal hozir katta bo'ldi. Nechi puldan sotadi katta bo'ldi? Hali kechikdami? Qaysi? Qani, o bola dakanda mana dakanda. Yozgi Voy billa chempioni mana Farg'ona viloyati. Bu chempioni mana shu Kecha shu bo'ladi. o'ynab keldi shekilli. Kecha yutdi bu bori. Просто yorib tashladi. Shirin. Beti ham qon bo'lmaydi. Ha, beti ham qon bo'lmay yutdi. Mana buni sevgilisi bu. Masha ham bu. Mana bu sevgilisi, mana xotini bu. Lubita. Люблю. Bu eri. Mana gaplashib qo'ydim. Mana idish bilan. Chiqib ketami ichiga kirsam buni? Ha? Ichiga kirsam chiqib ketami? Yo'q, olsin. Ehtiyot bo'lib kirsam, chiqib ketmaydi. Ha? Xo'p, billa. Turar, yo'q, olsin. Mana bu yerda video qo'yib beraman. Tam kanaldagilar mana. Oh, oh. Bu to'ta bular ha? Ha. Ha, nima, hali chittak. Ha. Chittak, ha, o'shanaqami, chittakmi? Hali Chimchiqda anaqa. Ular ha? Nechi pul buni bittasi? Usta? Bir jup 80 mingda. E, billat, arzima pul ekan u. Baqqanga ham arzimaydigan ekan, ha. Chunki 20 tiyin ham puli yo'q. Mana dakan cho'jalar mana. Mana dekabrda chiqqan mana. Ichqozlari bo'lsa sotamiz. Ey. Ketyapti. Ha. Hozir qaysi oy? Fevral. Ya, martmi? Emasa bu qaysi oydan chiqqan, usta bola? Ha, fevralni boshida. Fevralni boshida chiqqan mana. Anulari, Bu otalari respublika chempioni bo'lgan bularda. anulari yanvar. Ular kichkinalari ya? Yo'q, kattalar. Kattalari yanvarmi? Ha. Mana dakan cho'jalar vahshiy olmalari bor-u. Inkubatorda ochilgan. Spiralli inkubatorda. Bular ama lekin o'yinni yarmiga borganda shuni qochib yuboraveradi. Yo, spirallida. Spirallarda chiqammi? Ha, oy. Ya, emasa bular yaxshi urushmaydi spiralida bo'lsa. Nega Men chiroqda ya? mendan so'ramanglar, bu nimada ochilgan ekan? Ta inkubatorda. Inkubatorda yotib oladi deydi-yu. Men uni chimchiqlarga ashqoz oldim. Ya, chimchiqlar qaranglar, voy, bilya. Gap gap, mana shu vaqtida. Mana chimchiqlar qaranglar, ey. Yo'q, ko'payish kerak. Qora qizil ham to'xtaga beradi. So'kinmang bo'lma, mana. Bu gullarda hava nafas olar ekanda bular. Shu hozir siz прямой efir qo'ysangiz, mana shuni ko'radi.